Assalomu alaykum, chorva baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilar, mana bugun sizlarga sotiladigan bitta ena bola sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ko'p obunachilarimiz so'ragan edi, suti bor ena bola arzonroq variantlardan ko'rsatib o'ting deganlar uchun akalar, suti bor arzonroq ena bola variantlardan ko'rsatamiz. Bolasi hali urug'ga qo'yilgan sementalni gibridi, bir oylik. 3-chi yo 4-chi bola, 8 tani to'ldirgan, egasi 3-chi bola deb aytdi. Endi yaqin o'zingizlar hisob kitobini qilaverasizlar. Akalar, molimizga keladigan bo'lsak, molimiz o'ta zo'r narsa, o'ta narxi ham zo'r bo'ladi, to'g'risi bitta bo'g'ozni pulida. И o'zi ham zo'r. Suti yo'nalishida boqaman degancha, suti ham zo'r variantlardan ko'rsatib o'tamiz. Hafta kuniga, bugun seshanba, 2024 yil 10 iyun, Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston rayonidan ko'rsatamiz. Kallalarni qaranglar, qo'ng'ir shved deb qo'ydim. Idishlarni holatlarini ham bir ko'ring. Avval sizlarga bitta bo'yini o'lchab beramiz. O'shanga qarab plus minusini hisob kitobini qilib olaverasizlar. Akalar, bo'yini o'lchab beramiz sizlarga. Shunday metrda past tek. Pastdan tashlaganda 1 tek. 1 19, 1 20 chiqyapti. Ya'ni plus minus bilan hisob kitobini qilib olaverasizlar akalar. O'z 1 20 ga bormaydi akalar. 1 santimetr plus minus 2 santimetrlar nimasi bor, razinsasi bor. Hozir sizlarga shu idishlarni ham bir ko'rsataylikda. Tak, orqa holatni bitta ko'ringlar, idishni qaranglar, idishda. I bolasi bo'shab ketdi. Sementalni gibridi, bir oydan o'tgan. Bir oy atrofida o't yemaydi ekan. Idishlarni holatlari. Orqa holatlarni bitta ko'ringlar, mana idishini. Egasi 5-6 litr sut beradi deb aytdi. Jonavar, naqaki. Cha bolasi bo'shab ketib qoldi. Xullas akalar, egasi 5-6 litr sut beradi. Yaxshi boqsangiz undan ham ko'p beradi deb. Biz unaqa 5-6 litr demayligi, shuni sog'ib ko'rsatamiz hozir shu holatida. Qancha sut bersa, o'sha sutga beramiz. Qolganini o'zingizlarda oxirlarda qancha ko'p bersanglar, shuncha ko'p sutini beraveradi. Hali odam har xil bo'ladi. Quruq somon berib turib, 1 litr, yarim litr kam bersa, sut kam beryapti deydi. Qolgani o'zingizlarda oxiringlarda. 5 litrgacha sutiga biz javob beramiz. Yelinlarni ham bitta ushlab ko'rsataylik. Yuvoshliklar, yuvosh. Yelinini ushlab bitta siqib qo'ysangiz, sut chiqib turadi ana. Hamma yelinda. Jim mijib qo'ysa bo'l. Mana ustida yaxshi ko'rsatmadim. Ana. To'rala yelini ishlaydi. Oq yelin, shalpan quloq. Narxini aytamiz. 11 million 500 ming so'm ozgina kami bor, dastavkasi ichida. Bitta bo'g'oz puliga bo'lyapti akalar. Bitta bo'g'oz puliga bolasi sementalni gibridi, urug' qo'yilgan, enasi qo'ng'ir, o'zimizni jaydarmon, uzunliklar uzun. 5 litr sutga innamni beraveramiz akalar. Ya'ni bir ko'rsataylik, tishlarini. Ular 8 tani to'ldirgan tishi. Orqa holatdan bitta ko'rdilar, idishlari. Chajon var. Bo'ylari shu 1.20 ga ozgina yetib bormaydi. Hozir molimizni bitta sog'ib ham ko'rsatamiz akalar. Bolasi bilan bitta ko'ringlar. Uzoqroq variantda. Ochishini ham bitta ochib ko'rsatamiz. Mana akalar. 8 tani. Ko'rdilarmi? 8 tani polni to'ldirgan. Xohlaysizlar 3-chi bolaga hisoblanglar, xohlaysizlar 4-chi bolaga hisoblanglar. Ayo, hozir molimizni bitta sog'ib ko'rsatib beramiz sizlarga. Qancha suti borligini, 11 million 500 ming so'm kami bor, dastavkasi ichida, arqoni dastavkasi ichida, vodiy bo'yli. Momo oldi sog'ib berasin. Mana bolasini bitta ko'ringlar. Bir oyga bormagan. Hozir sog'ib sutini ko'rsatamiz. Oxirigacha o'sha sutga hisob kitoblarni qilib olaverasizlar. Mana bolasi. Keyin videoga olib tashlab olamiz.
Masini kuyib beraver. İyi baktın ya. Tugadimi sutim? Bir litre çıkarken ha? Yağlı ekan usta. Sariq chiqyapti. Qo'yuq ekan. Qo'yuq ekan. Tugadimi suti? Chiqadi. 3 litrdan oshiq-a? Bo'ladi, qo'ygan chapcha hosil qolaversin. Mana qo'y. 3 litrdan oshiq chiqadi. 3,5 litrdan oshiq. Bankingiz bor? Bankingiz bor? Xullas akalar, ko'rdinglar, qancha sut sog'ayganda 3 litrdan oshiqroq sog'adi. 4 litr sutdan oshig'ini beradi, xudo xolsa. 4 litr sutga olaverasizlar. Manzilda aytdik, Andijon viloyati Bo'ston yangi Bo'ston rayoni. Telefonimiz 88lik 473 71 78. Narxi 11 million 500 ming so'm kami bor ekan. Aloqaga chiqib ko'ramiz.